Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Sizlar bilan uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Biz o'tgan safar sizlar bilan yordamchi so'z turkumlari haqida suhbatlashgan edik. Biz bugun ana o'sha yordamchi so'z turkumlaridan keyingi o'rinda turuvchi oraliqdagi so'zlar haqida gaplashamiz va biz sizlar bilan bugun morfologiya bo'limini tugatamiz. Ya'ni 12 ta so'z turkumining hammasini o'tib tugatamiz. Esingizda bo'lsa, biz siz bilan morfologiya, ya'ni so'z turkumlarini boshlagan edik. So'z turkumlari jami 12 ta bo'lib, biz ularni 3 ta guruhga bo'ldik. Ulardan birinchisi bu mustaqil so'z turkumlari bo'lib, biz ularga ot, sifat, son, olmos, fe'l va ravishni kiritdik. Ya'ni ularning atash ma'nosi bor, o'zining so'rog'iga ega va gapda qanaqadir sintetik vazifa bajara oladi. Ikkinchi so'z turkumlari bu yordamchi so'z turkumlari bo'lib, biz ularga ko'makchi, bog'lovchi va yuklamani kiritdik. Bular esa gaplarni va so'zlarni bir-biriga bog'lash uchun xizmat qiladi. Chunki ularning atash ma'nosi yo'q, so'rog'i yo'q, gapda hech qanday sintetik vazifa bajarmaydi. Bundan tashqari ular yasalmaydi va yasalishga asos ham bo'lmas edi. Ana endi so'z turkumlarining 3-chi guruhi bu oraliqdagi so'zlar guruhi bo'lib, biz ularga hozirgi kunda undov so'z, taqlid so'z va madad so'zlarini kiritmoqdamiz. Ana endi bizda savol paydo bo'ladi. Biz ularni nima uchun alohida bitta guruh qilib tashkil etdik? Chunki undov, madad va taqlid so'zlar gapda hech qachon yasalmaydi, lekin ulardan so'z yasash mumkin. Ularning so'rog'i yo'q, lekin gapda hech qanaqa sintetik vazifa ham bajarmaydi. Ammo agar ular otlashsa, egalik, kelishik, ko'plik qo'shimchalarini olib gapda qandaydir sintetik vazifada kelishi mumkin. Demak, ulardan birinchisi bu undov so'zlar ekan. Undov so'zlar hozirgi kunda 3 ta guruhga bo'linadi. Ulardan birinchisi bu his-hayajon undovlari, ikkinchisi buyruq-xitob undovlari, uchinchisi esa rasm-rusum undovlaridir. Undov so'zlarini bunday guruhga bo'lishimiz ularni o'zining ichki ma'noviy guruhlaridan kelib chiqqan. His-hayajon undovlari kishilarning his-hayajonini, nafratini, muhabbatini, g'azabini yoki bo'lmasam qo'rquvini aks ettiradi va biz ularga hozirgi kunda oh, voy, dod, ura degan qator undovlarni kiritishimiz mumkin. Bu undov so'zlar hozirgi kunda gapda har doim virgul bilan himoya qilinadi, ya'ni u qolgan gap bo'laklari bilan aloqaga kirishmaydi. Misol uchun, agar bizga oh degan undov so'z kelsa, undan keyin doim virgul bo'ladi. Agar undov so'zdan keyin undalma ishtirok etadigan bo'lsa, oq falak degan shaklda. Ularning o'rtasida hech qanday tinish belgisi qo'yilmaydi va virgul undalmadan keyinga o'tadi. Agar undalma bilan undov so'z o'rnini almashtiradigan bo'lsa, undalma birinchi bo'lib, undan keyin chiziqcha orqali undov so'z va undan keyin virgul qo'yiladi. Demak, siz uning tinish belgilariga ham e'tibor berishingiz lozim. Keyingisi buyruq-xitob undovlari ham kishiga, ham hayvonlarga nisbatan qo'llaniladi. Ya'ni kishilarni va hayvonlarni haydash uchun, chaqirish uchun va to'xtatish uchun ishlatilgan undov so'zlar bular buyruq-xitob undovlari sanalar ekan. Misol uchun, kishilarga nisbatan ey, hoy yoki bo'lmasam hey degan undov so'zlarni ishlatsak, hayvonlarga nisbatan beh-beh, qurey-qurey yoki bo'lmasam qator undovlarni ham ishlatishimiz mumkin. Keyingisi va 3-chi guruhimiz bu rasm-rusum undovlaridir. Rasm-rusum undovlariga biz kundalik hayotimizda ishlatadigan mulozamat so'zlarini kiritishimiz mumkin. Ya'ni biz bularga rahmat, balli, ofarin, tashakkur, va alaykum assalom yoki assalomu alaykum degan so'zlarni kiritishimiz mumkin va ular gapda asosan sintaksis bo'limida so'zga vazifasini bajarar ekan. Ana endi undov so'zlarining o'ziga xos xususiyati nimada? Undov so'zlar yasalmaydi, lekin ulardan so'z yasash mumkin. Xususan, oh demoq, voy demoq, uf tortmoq, dod solmoq degan shaklda kompozitsiya usuli bilan yoki dodlamoq, uflamoq, ohlamoq degan shaklda affiksatsiya usuli bilan fe'l yasash mumkin. Undovlar gapda otlashishi mumkin va o'sha otlashgan paytda ular egalik, kelishik, ko'plik qo'shimchalarini olib, gapda qandaydir sintetik vazifada keladi. Xususan, uning ohidan ko'klardagi keldi degan gapimizda, ohidan degan so'zda aslida oh degan tovushidan bo'lib so'z tushgan va u otlashgan hamda gapda to'ldiruvchi vazifasida kelmoqda. Keyingi bu guruhimiz taqlid so'zlar hisoblanadi. Taqlid so'zlar o'z ichida 2 guruhga bo'linadi: holatga taqlid va tovushga taqlid. Xususan, holatga taqlidda narsa buyumlarning holati va kishilarning holatini o'z ichiga oladi. Biz unga mit-mit, yalt-yult yoki bo'lmasam qalt-qalt yoki dag'-dag' degan so'zlarni kirita olamiz. Tovushga taqlid so'zlarga esa narsa buyumlarining tovushdan kelib chiqadigan qars-qurs, tas-tur degan so'zlarni kiritishimiz mumkin. Taqlid so'zlari yasalmaydi, lekin ulardan so'z yasash mumkin. Xususan,
Illa degan qo'shimcha orqali taxriz so'zlardan 100% holatda fe'l yasash mumkin. Yoki bo'lmasam ira, la, a degan qo'shimchalar bilan ham so'z yasasa bo'ladi. E'tibor beradigan bo'lsangiz, taxriz so'zlar va undov so'zlar deyarli bir xil. Faqatgina undov so'zlar kishilarning og'zidan chiqadi. Siz o'sha holatga e'tibor berib o'tishingiz lozim. Va taxriz so'zlar ham undov so'zlarga o'xshab, otlasha olish xususiyatiga ega. Misol uchun, otlarning dupur-dupuridan tog'lar larzaga keldi. Bu yerda ham dupur-dupur degan tovushdan bo'lib so'z tushgan va unga xos bo'lgan egalik kelishik ko'plik kategoriyalari bu taqlid so'zga o'tgan va u gapda yana to'ldiruvchi vazifasida kelmoqda. Demak, taqlid va undov so'zlar deyarli bir-biriga yaqin bo'lgan tushunchalardir. Ana endi eng oxirgisi bu madal so'zlar bo'lib, madal so'zlar so'zuvchining o'z fikriga bo'lgan qo'shimcha munosabatini aks ettiradi. Misol uchun, siz talaba bo'lishim kerak desangiz oddiy, ammo albatta talaba bo'lishim kerak desangiz o'z fikringizga ishonch munosabatini bildirdingiz. Shunga o'xshab madal so'zlar bir qancha ma'noviy guruhlarga bo'linadi. Misol uchun albatta, shaksiz, shubhasiz, haqiqatdan, darhaqiqat ishonch munosabatini bildirsa, shekilli, balki, aftidan, chamasi, ehtimol degan so'zlar gumon ma'nosini bildiradi. Avvalo, avvalambor, birinchidan, ikkinchidan degan so'zlar esa fikrning tartibini bildirsa, ha, yo'q, xo'p, mayli degan so'zlar fikrning tasdiq yoki inkorini bildiradi. Madal so'zlar qolgan gap bo'laklari bilan sintaktik aloqaga kirishmaydi. Shuning uchun ular har doim virgul bilan himoya qilinadi. Agar madal so'z gapning boshida kelsa, undan keyin, agar o'rtada kelsa, ikki tarafidan, agar gapning oxirida kelsa, undan oldin virgul qo'yiladi va ular hech qachon sintaktik tahlil etilmaydi. Ana endi e'tibor beradigan joyimiz. Undov so'zlar va taqlid so'zlar gapda yasalmaydi, lekin ulardan so'z yasash mumkin. Ular agar otlashsa, sintaktik vazifada kela oladi. Lekin madal so'zlar bundan istisno. Ular hech qachon yasalmaydi va yasalishga asos ham bo'lmaydi va ular gapda hech qachon otlashmaydi va sintaktik vazifa bajara olmaydi. Ular faqatgina so'zuvchining o'z fikriga bo'lgan qo'shimcha munosabatini aks ettiradi. Va sintaksis bo'limida biz ularni kirish so'zlar degan nom ostida birlashtiramiz. Madal so'zlar o'zining ma'nosini yo'qotish darajasiga ko'ra ikkita guruhga bo'linadi. Sof madal so'zlar va vazifadosh madal so'zlar. Sof madal so'zlarga biz albatta, shekilli, avvalo, avvalambor degan faqatgina o'zining ma'nosida ishlatiluvchi so'zlarni misol qilib keltirsak, vazifadosh madal so'zlarga biz aftidan, ehtimol, chamasi, to'g'ri, shubhasiz degan bir qator madal so'zlarni kiritishimiz mumkin. Nega? Chunki aftidan degan so'zni biz ikki ma'noda qo'llashimiz mumkin. Aftidan bugun havo isiydi. Bu gapda u madal so'z vazifasini bajargan va o'zimizning fikrimizga gumon ma'nosini bermoqda. Lekin uning qanaqaligini aftidan bilish mumkin desam, bu yerda u ot so'z turkumi o'rnida kelgan. Ya'ni bu yerda u yuzidan degan ma'noni anglatmoqda. Yoki bo'lmasam, qolgan vazifadosh madal so'zlar ham xuddi shunday holatda ikki o'rinda kelishi mumkin ekan. Ana endi madal so'zlardan faqatgina ikki so'zimiz mustasno. Bor va yo'q so'zlar. Chunki ular gapda sintaktik vazifani bemalol bajara oladi va ularni biz so'z yasalish xususiyatiga olishimiz mumkin. Xususan, bor bilan yo'q so'zlarini bemalol gapda sintaktik vazifada ham keltirishimiz mumkin. Ya'ni bor so'zlaydi, yo'q o'ylaydi degan shaklda, bor odam, yo'q odam degan shaklda madal so'zlar otlashgan. Demakgina faqat shu ikkita so'zimizgina bundan istisno ekan. Aziz o'quvchilar, e'tibor beradigan bo'lsangiz, biz dastlab grammatika bo'limini boshlaganda ularni ikkiga bo'lgan edik. Xususan ular morfologiya va sintaksis. Morfologiya jami 12 ta so'z turkumini o'rganib, hamda ularga grammatik ma'no beruvchi grammatik shakllarni ham o'rgatdi. Mana biz siz bilan 12 ta so'z turkumini tugatdik va ularda agar sizda qandaydir savol bo'lsa, bizga murojaat etishingiz mumkin. Keyingi mavzularda esa biz grammatikaning ikkinchi bo'limi bo'lmish sintaksis mavzusi haqida gaplashamiz. Sintaksis yunonchadan olingan bo'lib, yopishtirish, bog'lash degan ma'noni bildiradi. Ya'ni biz sizlar bilan sintaksis bo'limida gap va so'zlarni bir-biriga bog'lash yo'li orqali so'z birikmalarini, gapni va gapning turli xillarini va gap bo'laklarini o'rganar ekanmiz. Keyingi darslarda uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.